tık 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 şabamın. Sultanım, toxtin. Meni yaxshi ko'rasizmi? Uyimda to'ri, yuragimda qo'ri sizniki-ku, qoshiqcha. Arslonchon, meni yaxshi ko'rasizmi? Chichima savol bermang, o'zimni suvday bo'lsangiz qanday yaxshi ko'rmay bo'lar? Meni yaxshi ko'rasizmi? Yo, inang yerini yaxshi ko'raman, bo'ldimi? Chichcha, yaxshi ko'raman dedim-ku, ishlagani qo'y, miyam qotig'ini chiqarib yubordi, maydalaysiz-a. Obiteke, obiteke. Meni yaxshi ko'rasizmi? Meni yaxshi ko'rasizmi? Xudojon, sendan shuni so'rovdim-a. Mijing, yarim oqshom bo'ldi. Bor uxla. Yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'rasizmi? To'ydirding-ku. Ha, yaxshi ko'raman. Seni bir sekund ko'rmasam, mingirov bo'lib qolaman. Bo'ldimi? Tirjiqmi? Mingirov bo'lmasam, senga ham uylanamanmi? Lampa bosh. Meni yaxshi ko'rasizmi? Erajog'i singam, yaqin o'n kun ichida gapira olmaydi. Bo'lmasa ko'zimizni unday-unday qil. Chol, meni yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'rsiz, kulib qo'ying. Kulmadiz, yaxshi ko'rmas ekansiz. Men sizni yaxshi ko'rardim. Yaxshi ko'rmay ko'rishda qog'ir bir rasm-ku, qanday kulaman? Vel sirqov. To'xtang. Aka, bunchalar pishiqsiz, buncha shunda tug'ilganmiz, tug'ilmay, orttirganmiz, to'xtsiz, odamdan bolalar bor-ku. Tegirmanga tashlab butun chiqadi. Aka, endi shu bitta podpisasi bosmasni foyda deb bilyapsiz-da o'zingizcha. Birinchingiz kamayib qolami, aka, ko'rasiz-ko'rasiz tingmoq qolasiz. Ko'rasiz-ko'rasiz tingmoq qolasiz, aka. Unday emas-da, ham podpisasi bosib qo'ying, baraka topib podpisasi bosing. Like, birinchi o'rinda like bosing, podpisasi bosing. Kanalda kim sinfdoshi bor-ku, yangilari birinchisida chiqadi, aka. Yomonsiz, bir haftadan beri ketingizdan foydalanyapman. Ko'rasiz ketasiz, odam bunchalar pishiq. Aka bosib qo'ying, singlim, opa, uka bosib qo'yinglar, videoni bombalar chiqadi, davay, like, podpisatsiya. Bunchalar odamlar qanday tarbiya qilyapti, buncha pishiq bo'llardi.